do'stingizning qadrini uzatganda bilasiz, ostonadan olisga kuzatganda bilasiz. Avvalambor assalomu alaykum. Zavog'ondan kelgan mehmonlaringiz bo'lgan. Ostona ustida odam bo'lgan Qurbon va xonadoni xush kelibsizlar. Butun zavarsiz. O'zga yurtning poyi poyinga arzimaydi. Moskva tug'ilib o'sgan joyinga arzimaydi. Solgan bo'lsa. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz musofirda yurgan aziz vatandoshlarimiz. Biz o'z ishimizni boshladik. Musofirchilikda turib ota-onangizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, biz sizlarga qo'limizdan kelgan yordamimiz qilamiz. Qur'on kitob, joy namoz, Qur'on kitob soladigan karabkalarimiz bor. Zamzam suv, duxlar, elektron tasbih. Barcha sovg'alarimiz bor va onangizga tabiiy va sunniy gullar tabriklashingiz mumkin. Biz qo'limizdan kelgan yordam qilamiz. Telegram, WhatsApp nomerlarimiz +7 39 218 18 23 nomerlardan yozingizlar, biz qo'limizdan kelgan yordam qilamiz. Batafsil telefonda hammasini tushuntirib o'tkazamiz. Va siz albatta bizga ishoning, biz albatta qo'limizdan kelgancha sizlarga yordam qilishga harakat qilamiz.
mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun do'stimiz Abdukarim Qurbonov hamda kelinimiz Zilolaxonning visol oqshomiga o'tirar ekanmiz. Men bu ikki yoshga uzoq umr tilayman. Xudo xolasa kelasi besh kunlarga o'tirish nasib qilsin. Abdukarim do'stim baxtli bo'lgin. Avvalambor assalomu alaykum. Zavog'ondan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Astonasi tilda odam bo'lgan Qurbon va xonadoniga xush kelibsizlar. Bu to'yning savarchisi akam Abdukarimjon yangamiz Zilolaxonlardir. Uzoq umr, sihat-salomatlik, nasib xudo qilsa, keyingi yillar jiyanlar to'yida sizlar to'ylarda xizmat qilaylik. O'zga yurtning poyi, poyingga arzimaydi. Moskva tug'ilib o'sgan joyingga arzimaydi. Solgan bo'lsang imorat, rohatingga buyursin. Nasib qilmagan bo'lsa, tepgan loyingga arzimaydi. Moskvaning go'zallari, har xil ichimliklari xotiningga ichgan choyingga arzimaydi. Moskva inovatorlari dadangi sovg'a qilgan toychog'ingizga arzimaydi. Baxting Abdukarim aka, xush qaring. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Rahmat, raisga so'z berganingizga. Xushalar bir qasrimizni o'g'lonlarga. Bes salomat bo'lasizlar. Mana shu yurakdan chiqib aytilgan shirinlar, tilaklar albatta ikki yoshning hayotida o'z o'rnini, o'z ifodasini topadi degan umiddamiz. Sevgi oqshomi, muhabbat oqshomi yana bir bor mabodda bilasiz. Qiz bola qanaqman tosh, vaqti kelsa otilar. Har qancha yig'lasa ham sarvonlarga sotilar. Ayrimning azobi tig'idagiga botilar. Qizingizning qadrini uzatganda bilasiz. Bolasiga beshikni bezatganda bilasiz. Qizim ko'p deb nolamang. Qizim ko'p deb nolamang. Ey qizim otalar, noshukrlik bo'ladi. Kechirilmas xatolar. Uch qizimni uzatgan jannat edim otalar. Qizingizning qadrini uzatganda bilasiz. Ostonadan olisga kuzatganda bilasiz. Yana bir bor Abdukarimjon Zilolaxon qo'shiqlar baxtli bo'linglar. Ha, bajara san'atlarga shub-shub o'yinlarga Akbarjon, nolasiga dunyo sig'adi, butun olam ro'yo sig'adi, shirin kumush zahra sig'adi, muhabbatga haykaldir qo'shib, tashqaqalga sayqadir qo'shib, ketdik yana shu qo'shiqlarga.